Hammaga assalomu alaykum, добрый вечер. Так, Damasni hozir ko'rsataman. Shu hammasi boyagi kechagi Damasdan qolgan narsalar, shu hammasi. Mana bu губка bilan oldi сиденья sidan chiqqan. Так. Nexia 3. Oddiy химчистка. Qilinadigan narsalar, так, mana buni olib tashaladi, сиденье yuviladi, bari olib tashaladi, bari sinib yotibdi, gilam yuviladi. Mana bu moldingni yangi olib kelib beramiz deyishdi. Сиденье полностью yuviladi. Ishqilib, mana bu dog' ketsin-da. Потолок желает лучшего o'zchasiga. Keyin mana shu mana bu detal bilan mana bu detalni kraskalab bering deyishdi. Mayli endi. Bir gap bo'lar u yog'iga. Xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqadamiz. Всем удачи. Мы на связи. Oddiy химчистка qilamiz. Charchamanglar, salomat bo'linglar.